ombori to'g'oni o'pirilishi natijasida sodir bo'lgan suv toshqini hududga katta talofat yetkazdi. Shuni ta'kidlash joizki, aholini tez va sog'-amon evakuatsiya qilishda bizga eng qo'l kelgan tarafi bu profilaktika inspektorlarimizning o'zlarining xizmat hududidagi mahallalarda istiqomat qilishlari bo'ldi. Guvohi bo'lganimizdek, holat haqida telefon orqali eshitgan Qo'rg'ontepa mahallasi profilaktika inspektori katta leytenant Otabek Begmatov mahallada yashovchi fuqarolarni xavfsiz hududga evakuatsiya qilishda jonbozlik ko'rsatib, toshqinda qurbonlar soni ortishini oldini oldi. Shuningdek, hududda yashovchi boshqa profilaktika inspektorlari va trevoga maxsus xabar berilish natijasida yig'ilgan barcha shaxsiy tarkib o'zini yo'qotib qo'ymasdan, vahimaga yo'l qo'ymasdan, ayni damda bajarilishi lozim bo'lgan yagona vazifani, ya'ni aholini evakuatsiya qilish bilan shug'ullandilar. Dastlab evakuatsiya ishlari kunida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlaridan 1000 nafar xodim hamda ularga tegishli bo'lgan 700 dan ortiq avtotransport vositalari jalb qilindi. Hozirda esa talofat yetgan mazkur hududlarni obodonlashtirish va xavfsiz hududga aylantirish uchun jami 1271 nafar ichki ishlar organlari xodimlari safarbar qilindi va kun-tun xizmat olib borishlari ta'minlanmoqda. Hozirda aholini evakuatsiya qilish natijasida bo'sh qolgan hududlarni muhofaza qilish uchun ichki ishlar organlari xodimlaridan iborat 35 ta piyoda va 25 ta avtopatrul hamda 15 ta joylarda to'siq postlar tashkil etilgan. Evakuatsiya qilish jarayonida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yaqin qarindoshlari bilan aloqasi uzilib qolgan 44 nafar shaxsni yaqin qarindoshlari bilan aloqalari tiklandi. Ulardan 30 nafar erkaklar va 14 nafari ayollarni tashkil etadi. Shu bilan birga talofat qurboniga aylangan 6 nafar murdalar topilib, ularning shaxsiga aniqlik kiritilgan. Suv bosgan hududlarda 74 dona ov quroliga ega bo'lgan fuqarolarning xonadonlaridan barchasi tegishli tartibda rasmiylashtirib olib qo'yilgan va ichki ishlar bo'limiga saqlash uchun topshirilgan. Suv toshqinidan talofat ko'rgan hududlarda o'tkazilayotgan xatlov tadbiri davomida jami 3448 nafar fuqarolarning fuqarolik pasportlari yo'qolganligi aniqlandi. Ulardan 1116 nafar fuqarolarning pasportlari topilib, o'z egalariga qaytarildi. 1349 nafar fuqarolarga yangi biometrik pasportlar rasmiylashtirib berildi. 983 nafar shaxslarga fuqarolik pasportlarini rasmiylashtirish ishlari davom etmoqda. Ushbu faoliyat uchun mablag'lar davlat hisobidan to'liq qoplanmoqda. Suv toshqinidan zarar ko'rgan hududlarda olib borilayotgan xatlov davomida 258 nafar fuqarolarning transportga oid texnik hujjatlari talofat natijasida yo'qolganligi aniqlandi. 100 nafar fuqarolarning haydovchilik guvohnomalari topilib, o'z egalariga qaytarildi. Qolgan 158 nafar fuqarolarga tegishli transport hujjatlarini rasmiylashtirish choralari ko'rilmoqda. Xususan, haydovchilik guvohnomalari mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar o'quv sport texnik klublari bazasida tekshirilib, qisqa vaqt ichida qayta tiklab berilmoqda. Endi talofat ko'rgan hududlardagi chorva mollari haqida to'xtaladigan bo'lsak, hamkor tashkilotlar bilan olib borilgan qidiruv ishlari natijasida 5160 bosh tirik va 5940 bosh nobud bo'lgan katta va kichik shoxli uy hayvonlari topilgan. Tirik qolgan chorva mollari har bir tumanda belgilangan joylarga yig'ilgan holda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan 5154 ta tanib olish dalolatnomasi va tilxatlar asosida o'z egalariga qaytarilganlar. Nobud bo'lgan chorva mollari Davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazi xodimlari bilan hamkorlikda dezinfeksiya qilingan va ko'mib tashlangan. Sardoba suv omborida amalga oshirilayotgan qurilish va ta'mirlash ishlariga ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jami 3476 ta og'ir va maxsus texnikalar jalb etilib, shundan 2417 tasi yuk avtotransportlarini tashkil etadi. Talofat yetgan hududlarda huquqbuzarlik sodir etilishini oldini olish maqsadida tadbir boshidan 309 nafar muqaddam sudlangan va 106 nafar profilaktik hisobda turgan shaxslar bilan tegishli profilaktik ishlari amalga oshirildi. Shu bilan birga ijtimoiy tarmoqlarda talofat ko'rgan hududlarda o'g'irlik jinoyatlari qayd etilganligi to'g'risida noo'rin va asossiz ma'lumotlar tarqalganligi kuzatildi. Bular qayerdan paydo bo'ldi? Talofat paytidagi dastlabki sarosima paytida fuqarolar tomonidan o'z qo'shnisi yoki mahalladoshlarining qarovsiz qolgan yoki suv ostida qolib ketish xavfi bo'lgan uy hayvonlarini o'zlariga tegishli bo'lgan yuk avtomashinalarida xavfsiz hududlarga ko'chirish ishlari amalga oshirilgan va ular saqlanayotgan joylar to'g'risida mahalla idoralari va ichki ishlar organlari xodimlariga tegishli ma'lumot berilgan.
talofat yetgan hududlarda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan kecha-yu kunduz olib borilgan qator profilaktik chora-tadbirlar natijasida hozirgi kunga qadar birorta ham jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmagan. Shuni ham alohida qayd etish joizki, bugungi kunda Sardoba, Oqoltin va Mirzobod tumanlarida evakuatsiya qilingan jami 89450 nafar aholini 66580 nafari yoki 74% dan yuqorisi yashash manziliga qaytarildi. Shuningdek 22870 nafar fuqarolar evakuatsiya qilingan hududlarda qolishmoqda. Hozirgi kunda tadbirga jalb etilgan barcha mutasaddi tashkilotlar bilan o'zaro hamkorlikda talofat ko'rgan hududlarni imkon qadar tezlik bilan tozalash, ta'mirlash va fuqarolarni yashash joylariga qaytarish ishlari amalga oshirilmoqda. So'zim yakunida shu sinovli kunlarda bizga yordam qo'lini cho'zayotgan xalqimiz va barcha mutasaddi tashkilot xodimlariga Ichki ishlar vazirligi nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat.